Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, sog'mislar, sog'omonmisizlar, o'rtoqlar. Vabshe baquvatdan xudo xolosa. Hozir ma'lumotlarda aytib ketsam, egalari yozganlar, sizlarga o'qib beraman. Qiziq bo'lsa, xudomizga Volga pikap qidirganlar bormi? Bo'lmasam, jo'natib qo'yinglar qidirib yurganlarga. Boshqalarimiz ma'lumotlarni obunachilarimizdan mana sotaman aka so'rashyaptilar. 92 yil o'sha dokumentda yuk pikap o'rtoqlar. Keyin temir gaz balon bor, 100 talik temir gaz balon. Aka qo'li butun, svarka tegmagan, tagi ham butun deyaptilar va ustidan shveller, 10x5 shveller o'sha tortilib 50 grammga qo'yilgan. Bunisiga nima deysizlar o'rtoqlar, chirigan joyi yo'q. O'zim 2.5 tonna yuk tashib yurganman aka. Yangi radiator, patrubkalar bilan qo'yilgan aka. Qo'shimcha ventilyator ham bor. O'sha kulchatorli chayon stator va magnitofon kolonkasi bor. Malibu signal bor, 3 xil yonadigan svetlari ham bor deb aytadilar. Hamma datchiklari ishlaydi. Spidometr, suvniki, gazdikimi, kilometrni o'lchaydigan hamma spidometr tablolari ishlaydiki. Mashina butun holatda mana xudo xolosa ishga tayyor. Narxi 30 million kelishtirib beraman. Mana bemalol telefon qilaverasizlar o'rtoqlar. Manzil Andijon viloyati Baliqchi tumani turibdi. Endi ko'pchilik biladi, bilmaganlar achablanishi mumkin. Bu boshqacha nomer deyaptilar. Bu Rossiya nomeri o'rtoqlar, egalari Rossiyadalar. O'shaning uchun endi bekor turmasin. Kimdir minsin degan maqsadda men sotyapman, xudo xolosa. Shu tushunmaganlar uchun tushuntirib ketaman. Bu Telegram, WhatsApp nomer O'zbekistonliklar uchun o'sha saqlanib qolasizlar telefoningizga, kontaktga qo'shasizlar va Telegramdan o'sha qo'shgan kontaktingizni qarasiz. Telegram orqali va WhatsApp orqali gaplashasiz shu nomer orqali. Shu faqat aka real oladiganlar telefon qilsin, xudo xolosa variantga yo'q, naqdga sotaman. 30 million kam bor bu yoqqa. Kelishamiz deb aytayaptilar. Mana telefon qilib, bemalol WhatsApp, Telegram orqali gaplashishingiz mumkin. Sizlarda ham sotiladigan mashinalarmi, texnikalar bo'lsa, tepada raqam ko'rsatdilar, ancha odam sotdi, ishni bitiryapti. Bozorga olib borib o'tirmaysiz, uyingizda mazaq sotganga nima yetsin, o'rtoqlar. O'rtoqlar baquvatdan har doim ham chiqurmaydi, bunaqasi bemalol ovolasa degan umidiman, xudo xolosa. Tayyor mana 31029 mana Volga pikap ovolida. Bo'lsa jo'natib qo'yinglar qidirganlarga baquvatdan ko'rishguncha.